Barchaga xayrli kech, hurmatli jo'nkili. Man bilan nima deyapti? Отзыв lar. Man sizlarga Yeva продукт ni aytgandim, Zulayho Husanovani esinglarda bo'lsa, и man bu kokteyllaridan ichyapman degan edim sizlarga, esinglardami? Mangoli, mana bu Body Box. Mazasichi такой цитрус maza, конечно, mangoni mazasi keladi. Qanaqa desam, сок lar borku, ani мультифрукт сок larchi, shunaqaga o'xshaydi, juda ham zo'r. Yana kimdir kollagen bilan, birinchi kollagen bilan ochib olsanglar, endi og'iz ochgandan keyin kollagen ichsanglar, undan keyin kokteylidan ichsanglar, почти уже hech nima yegili kelmaydi, faqat suv ichasizlar. И saharlikda ham shu bilan og'iz yopishni man sizlarga maslahat beraman. Bizga zo'r imkoniyat, organizmni tozalab ozib olsak bo'ladi. Mana bu qizlarni qaranglar, qanaqa natijalar qilishyapti. Отзыв lar juda ham ko'p. Zulayhoni profillariga kirsanglar, bizani videomizni ham ko'rasizlar. Qaynanam bilan qo'ygan edik, chunki qaynanam ham shu mahsulotlardan ichib, zo'r ozib oldim deb aytgan edi.